Du warst es, nimm mal, du warst es. Aber nimm mal, Assalomu alaykum hammaga o'zbek zabon yurtdoshlar. Bugun sizlar bilan men Davron. Ayni vaqtda Toshkent shahridaman. Deb sizlarni aldamayman. Men hozir sizlarga Instagram sahifamda umuman Anvar Zokirov to'xoridagi vlog ko'rgan bo'lsanglar, Real komandasiga qabul qilinganligim haqida bo'ldi. Va biz ayni vaqtda Madrid shahridamiz. Bu Ispaniya. Ispaniya poytaxti Madrid shahri. Hozir Real Madrid uchrashuvimizdan keyin bizni joyladi. Juda ham charchagan holatda bo'lganimizdan qat'iy nazar, sizlarga ozgina bo'lsa ham vaqtim borligida stadionni va boshqa Real Madridga xos oid bo'lgan narsalar ko'rsatmoqchi edim. Hozir sizlarga stadion ko'rsataman. Ana ko'rib turganingizlar. Real Madrid stadioni. Estadio Santiago Bernabeu. Buyuk futbolistlar qadami joyi, ya'ni qadam joyi deganda bu qadami yetib kelgan, shu yerda futbol o'ynashgan va hozirgacha o'ynab kelardi. Yaqinda Ronaldo ketdi. Lekin nima g'amim bor dedi-yu, Realga O'zbek keldi. O'zbek, biz bilan qoling, bugun qiziq bo'ladi. Bizga tekin anaqa boya berildi, bilet berildi. Bu Real Madridga kirish, stadionga kirish uchun. Tur Bernabeu. Bu yerda mana Ronaldo rasmi hali ham turibdi. Bu Ronaldoni da men bo'lishim kerak nimagadir. Hali ham Ronaldo rasmi turibdi ekan. Marcelo va albatta Ramos, Benzema. Tur mana bu yerdan boshlanadi. Tur Bernabeu. Real Madrid. Stadion bilasizlar doim futbol uchun, ya'ni o'yinlar uchun ajratilgan. Bizga ajratgan joyi shahardan ancha uzoqda, Valdebas degan joyda, ular mashg'ulotlarni o'tadigan joyda yonida mehmonxonaga joyladi bizni. U yerdan hozir kelib sizlarga shu stadionni ko'rsatib, ichlarini, hamma narsalarini ko'rsatib, o'zim oldin bo'lganman stadionda, shuning uchun menga qiziqmasam deyolmayman, chunki Real Madrid mening sevimli komandam. Shuni hisobga olib birga yana boshqalardan tomosha qilamiz. Hozir shu tur tepasiga chiqib ketyapmiz. Ya'ni tur Bernabeu. Guvoh bo'lishingiz mumkin, insonlar atrofimda hali meni tanishmaydi. Xudo xolasa keyingi sezonlardan tanib qoladi degan umiddaman. Hozir Realchilar, bu yerda hamma Real muxlislari stadion bilan rasmga tushishmoqda. Stadionni ko'rib turibsizlar, Real Madrid stadioni. Bir pasda qayerdandir Chempionlar Ligasining ovozi kelyapti. Wow. Hala Madrid. Ko'rib turganingizdek, stadionni ko'katlarini hozir sezon emasligi uchun, mavsum boshlanmaganligi uchun remont qilishyapti degan bo'ladi, chunki olib tashlab, boshqa gazonni boshqasini o'rnatib bu yerda mana suv sepishyapti, bunga mana suvlarni ko'rib turibsizlar. Stadionni tarashtirib o'tish kerak. Doim tablo tepada. Tabloda doim Real yutganligi haqida yozuvlar bo'lish kerak. Tabiiy holatda. Va yuqori, menimcha bu yer eng arzon joylar hisoblanadi futbol ko'rish uchun. Pastda narxlar oshishni boshlaydi albatta, ko'rib turganingizdek. Eng e'tibor qilgan joyimiz, masalan, u tepada ko'rib turganingizlar, shu yerda bitta kichkinagina anaqali xona bor mana. Oynali. Shu yerda qanaqadir kichkinagina oynali xona bor. Bu xonada Real prezidenti Florentino Perez o'tiradi va o'yinni kuzatadi doimo. Yoki qanaqadir mana bu burchakda yana boshqa shunaqa oynaliklar ko'rib turibsizlar, bu yerda futbolistlarning oilalari.
o'tirib futbol ko'radi. Ko'pincha holatlarda Rossiyalarda bo'lsa 2010-yillar menimcha Ronaldo o'ynagan paytlarida Ronaldo onasi, o'g'li va Irina Sheyx o'tirardi. Hozir Irina Sheyxga bye-bye deyilgan. Onasi, o'g'li va hozirgi umr yo'ldoshi desak bo'ladi. Otini deya olmaymiz. Shu farzandlarini onasi desgan bo'ladi. Shu odam bilan shu yerda o'tirishadi, futbol ko'rishadi. Aniqroq qilib aytganda ko'rishar edi. Endi Ronaldo bu yerda o'ynamaydi. Keyingi mavsumda u Juventusga o'tib ketdi. Bu mavsumda endi xudo xolisa o'zbekistonlik Davron Alijonov bu stadionni yoradi desak bo'ladi. Buni futbol hozir ham fanatlar bu yerda bular hozir sezishmayapti oldida bo'lajak yulduz yurganini. Lekin tez orada bilib bo'ladi. Hozirgi ko'rgan joyimiz 70 metr tepadan ekan. Ya'ni yuqoridan 70 metr yuqoridan ko'rilganda Santiago Bernabeu stadioni qanaqa ko'rinardi. Va bu yerda ma'lumot o'rnida yozib o'tilgan 85 ming odam, ya'ni 85 ming kuzatuvchi qabul qila olar ekan bu stadion o'ziga. Hozir ozgina issiq Madrid shahri. Mana shu orada Madrid shahrini ob-havosi haqida gapirib o'taman. Va shiringina, hay. Bu yerda Madrid havosi haqida gapirib o'taman. Madrid havosi shunaqangi issiq, ya'ni 40 dan yoki 45 darajagacha bo'lgan ob-havoda bu yerda issiqlik qilyapti. Mana Madrid ko'rib turibsizlar. Juda ham chiroyli shahar. Shahar o'zi menga ko'proq Toshkentni eslatadi. Chunki juda ham ko'p chinorlar bor. Agar bizni ham daraxtlarimizni kesh to'xtatishsa, chiroyligicha qoladi menimcha. Xudo xolasa ob-havo Dubaydagidan ko'ra yaxshiroqligini sababi bu yerda ob-havoning namlik miqdori unaqa yomon emas. Ya'ni Dubaydagida juda ham namlik baland bo'lganligi uchun 35-40 ham juda ham qattiq sizga ta'sir qilib qolishi mumkin. Mana bu yerda stadionning boshqa tarafdan yana bir ko'rinishi. Hozir u yerda rasmga oldim, videoga oldim, sizlarga shu yerdan gapirdim. Mana bu yerda Madrid yana stadiondan kelib ko'rsak bo'lar ekan bu yerda. Ronaldo. Gone, Ronaldo's gone. Ronaldo finish. Colombia, you're from Colombia? Yes. You heard of Uzbekistan before? No. Okay, I'm from Uzbekistan. Nice to meet you. Barcelona. Barcelonalik odam, ya'ni Barcelonalik do'stimiz Real Madrid muxlisi ekan. Biz bitta komandamiz. Okay, so thank you so much. Take care. I'm from Uzbekistan. Okay. You heard of it? Yeah. Do you know where is it? I'm not sure where it is. It is in Central Asia, people. Okay. Just below Russia, and in this area we speak Uzbek. Okay. Which is pretty much similar to Turkish. So you say from UK? Yeah. So you support Chelsea then, right? Arsenal. All right. So London is red for you, right? Yes, definitely. Okay. So what do you think of Real Madrid then? Well, the biggest team in the Since world, we right? have the same sponsors, right? Like Fly Emirates. Mutual consent there. Yeah. Yeah, obviously the biggest team in the world, aren't they? So can't help but admire them. What's your name again, bro? Ollie. Nice to meet you. You can call me Dave, yeah. My own name is Davron. Maybe it's a bit difficult to say it. Davron. Oh, you say it. You say it. Ko'rgan yillardagi tarix. Stadio ya'ni Santiago Bernabeu o'zlari. Bu yerda har xil dunyo tillarida xush kelibsiz deb yozyapti. Ya'ni Bernabeuga xush kelibsiz. Santiago Bernabeu stadioniga xush kelibsiz deb yozilyapti. Arabcha bo'lish kerak. Kutamiz yana bir Yokoso, mana yaponchasiga Yokoso. Yana nima deb yozamiz? Bienvenue, ya'ni o'zlarini ispan tilida bo'lish kerak bu. Xo'sh. Tor Bernabeu, mana. Ichimdan juda ham xursandman bu yerdaligimdan. Hozir aqlim sizdiroq bu yerda bo'lganman oldin, lekin har doim yana kelganimda yana shunaqa hissiyotlar bo'lyapti menda. Mana yosh realchi tarixda yutilgan hamma musobaqalarda yutilgan eski mana hozir bittasini ko'ramiz. 1933-yili olingan kubok mana. Real Madrid har qanaqa buyuk tarixga ega komanda bo'lsa, ularda eng kuchlisi bu Real Madrid hisoblansa kerak menimcha. Eski davrlarda o'ynagan to'plarini ko'rib turibsizlar. Shunaqa to'plarda o'ynalgan. Butsilar hozir juda ham farq qiladi. Nike'lar kiyib yurishadi.
but it's love. Wow. Real Madrid. Ulkan kitap. Real Madrid kitabı. Mana hozir 1978-yil, 79-yil mavsumda La Liga chempionatini kubogi mana. La Liga'ni chempion bo'lgan odam yutgan kubogi shu bo'lar ekan. Endi bu yerda hammasi tarixiy kuboklar berdi. Super kuboklar, Ispaniya kuboklari, hammasi tarixiy. Mana bu yerda Yevropa UEFA kubogini ko'rishingiz mumkin bo'ladi, Yevropa Ligasini kubogi. Buni 84-85 yillarda yutgan ekan. Ya'ni bu ham eski tarixiy kuboklardan. Tarixiy futbolkalar ichida mana Adidas doimgidek, har doim Adidas firmasi Real Madrid formalarini tikadi, ya'ni tayyorlab chiqaradi. Shu eski formalari mana Zanussi reklama qilgan, ya'ni Zanussi sponsorlik qilgan paytlaridagi paytlardagi formasi. Xonimlar va janoblar, Real Madrid'de gimni madhiyasi. Ko'rib turganingizlar, o'qib beraman. Dekabr 2000-yil FIFA tomonidan Real Madridga sovg'a qilib berilgan. Bu qanaqa sovg'a deb so'rasanglar, balki ko'pchilik bilsanglar kerak. Bu 2000-yil 20-asrning eng yaxshi klubi degan nom shu sovrin bilan berilgan, ya'ni Real Madrid klubi, futbol klubi FIFA'ni asrning eng yaxshi klubi deb berilgan mana. Menimcha bunaqa kubok hali hech qaysi komandada yo'q, hech qaysi klubda yo'q. Tim bo'lay anaqada, nima deydi, Barselonada yo'q. Mana bu yerda sekin yangilanish boshlanibdi. Mana bu yerda La Liga'ni 2007-2008 yil mavsum o'yinlaridagi kubogi. Ronaldo'da keyin olishgan, shundan keyin olishgan. Bu yerda 2012 yilda Ispaniya Super Kubogiga bo'lgan o'yinda Real Madrid Barselona'nın üstüden galiba kazanadı ve bu kubok sovringa aylanadi. 2011-2012 yıllar. Avrupa'nın Super Kubogi 2016 yılı. Mana 2014 yılı Jahon Chempioni degan kubogi, ya'ni Jahon Chempioni unvoni. Bu yerda 2016 yılı Jahon Chempioni bo'lganligi haqida va 2017 yılı Jahon Chempionati haqida mana. Oxirgi Jahon Chempionatini yutgani shu bo'lgan dedimcha. Endi yaqinda 2018 ham oladi menimcha. Tez orada. Kimi 17 yılki Super Kubok. Real Madrid ve Barcelona ortasındaki to'qnashuvda yana Real Madrid g'olib chiqadi. Meni heroyim mana.
yoshligimni shu odamga bag'ishlaganman. Bolaligimni g'eroyi Raul. O, trofeylar qaranglar. Postlay ko'rsatmoqchi bo'lgan narsam Real Madridning emblemasi bilan bog'liq. Bu emblemasini yillar davomida qanchalik o'zgarganligiga guvoh bo'lasizlar. Postlayga buni ko'rsatib o'taman. 1902-yili komandamiz Real Madrid tuzilgan yilgi logos. Oradan 6 yildan keyin logo. 1920-yilda unga qirollik belgisi berilganidan keyin, qirollik klubi deb e'lon qilingandan keyin unga toj kiyiladi. Bu yerda bilmadim nega toj yechilgan. 41-yili urush boshlangan yili yana toj qaytgan va hozirgi ko'rinishiga yaqin holatda bo'lgan. Mana 1997-yilda va 2001-yildan beri mana shu hozirgi ko'rinishda ega Real Madrid klubi. Bilasizlarmi, insonlar o'zi har qanaqa narsada tarixdan, o'zligidan kuch olib yashash kerak deb o'ylayman. O'zbekiston ham shunaqa mamlakatlardan bittasi, ya'ni tarixga boy, tariximiz juda ham kuchli davlatlar o'tgan. Bu tarixni o'rganib, undan kuch olib qanaqadir muvaffaqiyatlarga erishishimiz oson, nimagadir insonlarimiz buni amalga oshirishmaydi. Real Madridda shu narsa kuchli, ya'ni tarixan juda ham boy bo'lganligi uchun hozirgi kungacha o'z o'rniga ega va dunyoning eng yaxshi klubi bo'lsa shu Real Madrid deb tan olinishi mumkin. Love this. Mana hozirgi ustimdagi kiyim yangi sezon, yangi mavsum formasi. Mana bu yerda ham ko'rsanglar bo'ladi. Mana birga ham tushib qo'yamiz endi. Yana bir asosiy sizlarga ko'rsatish kerak bo'lgan narsalardan bittasi, Real Madrid e'tibor bergan bo'lsanglar, bu yil yangi sezonda oltin to'p egasisiz o'yin qiladi. Ya'ni oltin to'p egasi komandada tarkibida, ya'ni komanda tarkibida yo'q. Afsuski. Lekin tarixda bu narsa hech qachon takrorlanmagan, bo'lmagan. Chunki men hozir sizlarga ko'rsataman. Best player of the world. 1958-yili Copa. Dunyoning eng yaxshi o'yinchisi bo'lgan. Undan keyin bu yerda Hugo Sanchez 1990-yili oltin paytlari shunaqa oltin butsi berilgan ekan. Shu o'yinchi eng zo'r o'yinchi bo'lgan. Dunyo eng yaxshi o'yinchisi Ronaldo De Nazario. Xullas hamma biladi bu insonni. Eski Ronaldo desa deb aytishlari ham mumkin. Qanaqadir holatda mana Ronaldo 1997-yilgi butsisi. Bu yerda bo'lsa 2002-yilgi oltin to'pi mana. Mana 1997-dan 2002-yil. Zinedine Zidane. 98-yilda eng dunyoda eng yaxshi o'yinchisi. 2000-yil Zinedine Zidane. Luis Figo 2000-yil oltin to'p sovrindori. Michael Owen 2001-yil oltin to'p sovrindori. Luis Figo, Zinedine Zidane, Fabio Cannavaro Italiya bilan chempion bo'lgan yilida 2006-yilda dunyoda eng yaxshi o'yinchi sifatida tan olingan himoyachi sifatida. Juda ham kuchli natija bo'ladi. Bu yerda mana Kaka doimiy pozitiv insonlardan bittasi 2007-yilda Cristiano Ronaldo mana Iker Casillas 2010-yil. Cristiano Ronaldo hammasi Cristiano, mana oxiriga 2017-yilgi mana holat. Bu yerda 2017-yil eng yaxshi o'yinchi sifatida ham tan olingan. Mana tarixni ko'rgan bo'lsanglar, Xudo xolosa men harakat qilaman. Real Madrid tarixida nimani zo'r qilib qo'ygan degan savol. Real Madrid tarixida Yevropaning eng yaxshi komandasi bo'lib qoladi. Chunki hech qaysi klub, hech qaysi futbol klubi Real Madridga yaqin kelmagan shu paytgacha. Nimani hisobiga? Mana bularni hisobiga. 13 karra
Yevropa chempioni sifatida tan olingan klub tarixda qoladi. Rekord